Mana bu rulet bilan shundoq чётки bo'ldi. Ustiga shaxmatni yopib yuboramiz. Nima deyapti endi? Ishtaha ochildi lekin. Bismillah. Darararam, sizlar uchun shaxmat kelgan. Yangi partiyasi, сочный, свежий si. Tortik kelgan, tortik. Mana buni qaranglar. Спонный krevetkalisi. Mana buni qaranglar. Mana buni qaranglar. Haqiqiy go'zallik. Dunyoni qutqaradi deydi-yu. Bizada yangi partiya qizil ikramiz. Ko'ryapsizlar, свежак kelgan. Сочный si, dona-dona. Mana buni qaranglar, kran. Плотный ligini qaranglar, dona-dona, крупный da yengisi kelgan. Keyin yana bitta narsa, bizada faqat original ikra bo'ladi. Yaxshi narsa har doim ko'ryapsizlar, sifati bilan bo'ladi. O'zini yeganda ham maza qilib yeysizlar. Mana buni olamiz. Xullas, ishtaha ochilib turibdi-da hozir. Ikrani solamiz. Qizil ikrani qaranglar, dona-donaligini, сочный ligini. Mana bu rulet bilan shundoq чётки bo'ldi. Ustiga shaxmatni yopib yuboramiz. Nima deyapti endi? Ishtaha ochildi lekin ko'rayotganlar. Bitta layk bosib yuboramiz. Bismillah. Dahshat, ishoninglar. Bomba. Buni yemaganlar ikki bozorga kelsanglar, hammasidan bor. Voy. Har bitta chaynaganingizda yangicha вкус beraveradi ular.